Bizni ma'budimiz Alloh va musta'animiz Alloh. Ibn Qayyim rahimahulloh mana shu ma'nolarni aytganda aytadilarki, odamlar shu masalada to'rt xil bo'ladi. Kimnidir ma'budi Alloh bo'ladi va musta'ani Alloh bo'ladi. Ya'ni bu mu'minlar bular. Qalbingizga quloq soling, hech kimga ibodat qilmaydimi? Ozgina bo'lsa ham ibodat qilmaydimi? Qalbingizga quloq soling, Allohdan boshqaga suyanmaydimi? Siz o'sha toifadansiz. Bu osongina aytilmadi. Bunaqangi holatga yetishlik qiyin narsa. Agar xolis quloq solib ko'ring qalbingizga, qalbda nimalar yotibdi? Nimalarga suyanyapti qalbimiz? Va ikkinchi toifa odamlar bor, ma'budi ham Alloh emas, musta'ani ham Alloh emas. Bu mulhid kofirlar. Allohni tanimaydi, Allohdan so'ramaydi ham. Bu ma'lum, birinchi toifa, ikkinchi toifa ma'lum. Uchinchi toifa odamlar borki, ma'budi Alloh, lekin musta'ani Alloh emas. Allohga ibodat qiladi, lekin isti'onatni Allohdan boshqadan so'raydi. Bu ko'proq jahil sufilar. Jahil sufilar Allohga ibodat qiladi, ya'ni namozni Alloh uchun namoz o'qiydi, hajga boradi, roza tutadi, juda ibodatgo'y bo'ladi qarasangiz, lekin isti'on madadni Allohdan so'ramaydi. Robita deydi, boshqa deydi, uni tarbiya beruvchisi shunday tarbiya berganki, qiynalganingda meni esla degan. Qiynalganingda meni esla degan. Men senga Allohni izi bilan yordam beraman. Juda katta zalolat eshigini ularga ochib qo'ygan. Xuddiki Alloh subhanahu va taoloni dunyo podshohlariga o'xshatgan. Dunyo podshohlarini ham hamma bilan muomala qilishlikka vaqti bo'lmaydi-ku. Alloh taolo ham xuddi shunday. Katta-katta ishlar bilan shug'ullanadi, senga o'xshagan odamlar bilan Allohda ishi yo'q. O'sha uchun sen menga o'xshaganlarni hammamizni yig'ib, bitta pir Alloh taoloni oldiga borib, bizni tashvishlarimizni Allohga yetkazadi. U Allohga yaqin odam, Alloh o'sha bilan gaplashadi-da bizni hammamizni jannatga shu odam o'tkazib ketadi. Xulosa qilib aytganda, mana shu tarbiya bilan katta bo'ladi. Bunday bo'lgan odamlar har qanday qiyinchilikka tushganda birinchi esiga kelayotgani kim? O'zini piri esiga keladi. Lekin Allohga ibodat qiladi, namoz o'qisa Alloh uchun namoz o'qiydi. Qiladigan ishlari juda xolis bo'lib Alloh uchun qiladi. Lekin madad so'rashga kelganda Allohdan boshqaga sig'inib qo'yadi. Bu toifa odamlarni ma'budi Alloh, lekin musta'ani Alloh emas. 4-chi toifa odamlar buni aksi. Allohdan yordam so'raydi, lekin Allohdan boshqaga ibodat qiladi. Bular o'sha jahil sufilarni, jahil pirlari. Ular Allohga ibodat qilmaydi, o'zini turgan mansabiga, o'sha holatiga ibodat qiladi. O'sha uchun qiladi, uni o'tkazadigan, turg'izadigan hamma holat mana shu kursisi. Lekin Allohdan madad so'raydi. Ma'budi uni kursisi, lekin musta'ani Alloh bo'ladi.